Assalomu alaykum asalarichi do'stlar. Hozir mana shu yashigimizda yangi ona bergandik kardavan. 2 kun bo'lib qoldi berganimizga. Ha, olgan. 2 kun bo'ldi. Bugun hozir ololmay qoldim, yonimda telefonim bo'lmay qoldi. Bo'lmasa zo'r kontent bo'lardi. Bu uyasining yonida Litoy yonida bir qancha arilar to'planib turgandi. Keyin qarasam bitta sariq ari uchib qoldi. Menimcha uchib keldi-da shu ari kirib ketdi. Kirib ketgan joyini videoga ololmay qoldim. Hozir shuni ochib ko'ramiz, qani nima gap nimasi yo'q. Do'stlar, uchib keldimikin? Nima holat? Bu oilani bugun olib kelingandi 4 tarankaligida. O'zlari chiqargan matkalarni undirib tashlaverishdi. Oxiri keyin bunga matka berdik. Qabul qilgan. O'tirib kuzatib o'tirdim, haqiqatda shu matkamikin deb, mana ketdi. Уже uchib ketdi shekilli. Xotirjam yuribdi. Mana matkamiz. Ha, u to'xtab oldi, charchab qolibmi? Ovqatlanyapti. Qonni ochib qolgandir-da yo'lda. Ovqatlanyapti. Sal kattalashib qolganga ham o'xshaydi bu. Uchib kelgan bo'lsa kerak. Lekin tez yurishidan atrof chekkani o'rgandim ekan. Necha kunda qabul qildi bu? 5 soatda qabul qildi. Ertalab soat mana shu matkani 7 larda bergan bo'lsak, obeddan keyin soat 1 larda mana shu qapaschasini ochib yuborganmiz. Sirazi qabul qilganlar. Xullas ertaga xabar olamiz ekanda bundan. Agar o'shanda aniq bo'ladi. Urib qo'yib yurgan bo'ladi. Lekin mana ko'rib turganlaringdek yaxshi holatda. Soppa-sog'. Bu tez yurishidan uchmaganga ham o'xshaydi. Endi balki hozir quyoshdan qochayotgan. Uchib ketdimi? Nariyonni o'tib ketdi shekilli. Uchib ketdi. Endi bu oilani ertaga tekshirib ko'ramiz. Agar haqiqatda uchib kelgan bo'lsa, ertaga qo'yib yurgan bo'ladi. Xudo xolisa like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.